Çatlatıyor. Ansızın şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet girmiş eski dostlar mahvoldu. Sevgili fındık kırarım, derinden çıkar. Kaderim küllü bir an, yakalasam. Sevgili fındık kırarım, derinden çıkar. Kaderim küllü bir an, yakalasam. Etmasin. Fayzu baraka elimizda ko'paysin. To'yi baraka. Allohim, Allohim bersin hammaga shodlik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz. Xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Hamma qo'shgani bilan qo'sha qarisin. To'ylaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Mana shu davramizda to'ygalar tomonidan prizlar qo'yildi. Mana shu prizlarni yaxshi o'ynagan yoshlarimizga topshirib qo'yamiz azizlar. Mana shu davramizda yaxshi xizmat qilgan Shahnozaxon singlimizni, Laylaxon, Oltinoy, Mamura, Sarvinoz yangalarini, Gulasar opalarini, Dilbar opalarini, Navro'zaxonlarni davramizga chorlab qolamiz. Marhamat, san'atkorlarning sozlari bilan Shahnoza, Layla, Oltinoy, Mamura, Sarvinoz yangalari, Gulasar opalari, Dilbar opalari, Navro'zaxon keling qizlar. Omadli, servasan, taxtli bo'lishsin. Nurli yuzlaringiz g'amli ko'rmasin. Kulgan ko'zlaringiz namlik ko'rmasin. Oq qalbingiz kamlik ko'rmasin. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb mana shu davramizda kuyov jo'ralar bormi? Tabrik so'zi uchun kuyov jo'ralar. Do'stlar, obod uying, yer bo'lsa u vayrona ham. ham do'st qadam qo'ymas agar, vayronadir koshona ham deb kelingizlar, kuyov jo'ralar, qadrimizda bor bo'lsalaringiz. Sevingizni yashirmang, jumlayi jahon bilsin. Ochsin ko'ngil torini, muhabbat degan bilsin. Egilmagan boshingiz kuyov jo'ra deya egilsin. Axir ne bor dunyoda yor mehridan ziyoda. Istar edim dunyoda faqat baxti hayot sizga yor bo'lsin. Kulib turgan shahlo ko'zlaringiz yana ming bahorni ko'rsin deb kelingizlar, kuyov jo'ralar. Kelin kuyovlarni tabriklash uchun kuyov jo'ralarni davramizga chorlab qolamiz. Kuyov jo'ramizning do'stlari, kelingizlar, kuyov jo'ralar. Tabrik so'zi uchun. Do'sting bo'lsa, chin bo'lsa, yurak bag'ring keng bo'lsa, mehnatda haqqini topsa, doim hamrohing bo'lsin deya kelingizlar, kuyov jo'ralar. Birdamlik bilan baxtli bo'linglar. Shirin hayotni davron suringlar. Xalqimiz aytganidek, sevgida ayib yo'q, shu qanotdan qo'yguncha farzand ko'ringlar deya xush kelibsiz, kuyov jo'ralar. Assalomu alaykumlar, uzoqdan va yaqindan mehmonlar. Mana o'yindoshlarimiz Farruh, Igor Husaynov akamiz, bu akşamımıza fotiha izlaymiz. Akşamımız shu dunyodagi eng baxtli biri bo'lsin. Nasib nima deymiz? Shu yerda o'tirgan hamma mehmonlar shu akşamımızın baxtiga quvonib yursin, o'rsin. Nasib yil, 5 yil, nasib kichkina taraqqiyoti, qalamni o'rtada. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tabriklaringizni bardoshlanib qolamiz. Marhamat, san'atkorlarning xalqlarini. Sizlarla bilinmezken dostlarım, Yaxshi yomon kunlarimda yonimda. Unutilmas hayotim har onimda. Bolalikdan birga o'sgan jonim jo'ralar. Nega kelgan dardim o'sgan jonim jo'ralar, jo'ralar, jo'ralar. Bolalikdan birga o'sgan jonim jo'ralar, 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 jo'ralar. Nega kelgan dardim o'sgan jonim jo'ralar, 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 jo'ralar. Sog' salomat bo'lingizlar. Sochingizda rayhon esa, yuzingizning tafti bir olam, fasllarning erinchak qizi, siz bog'larga o'xshaysiz onam. Kelgur yozingizlaringiz bor, quyoshyon yuzlaringiz bor. Onajonim, siz bog'larsiz bog'lar, siz bog'larga o'xshaysiz onam. Dunyoda neki bor bordan topgan, tashvishlardan yelkasi borgan, nechog'i kunlari uyqusiz o'tgan, ey ko'ngilga shukurlik yorug' dunyoda onamning o'rnini qilgin ziyoda. Anqiydi onamdan mehrning isi, zarra ham topilmas qalbimning izi, ruyoga chiqsindan onam orzusi, onamning orzusi yoyib dunyoga, onamning o'rnini qilgin ziyoda. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Onajonimiz hamisha baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar. Mana shu davramizda prizlarni olmagan singlimlar bor ekan, marhamat kelingizlar. Shahnoza, Leyla, Oltinay, Mamura, Sarvanoz yangalari, Gulasal opalari, Dilbar opalari, Navruza. Kim olmagan bo'lsa, kelingizlar. San'atkorlarning sozlari bilan sovg'alaringizni qabul qilingizlar. Har kungi ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan toq tushsin. Shu kunlarni ko'rmoq Xudoyim har bir yaxshi bolasiga nasib etsin. Azizlar, navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Bu oqshomning zavqi boshqacha, uning latif shavqi boshqacha. Baxt kechasi deydilar buni, baxt kechasi deydilar buni. Bu oqshomda jo'shar tuyg'ular, qalbga quvonch qo'shar tuyg'ular deya navbatni san'atkorlarimizga beramiz azizlar. Osmonni to'ldirsin to'yning ovozi, to'rt tomonga ketsin kuyning ovozi, bulutlar ostida guldiroz bo'lsin, to'y bo'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. bo'lib yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men adoq bo'laman. Sevgimni bildirsam, bo'lganimga vafodor. Sen uchun gulim chalaytor, ishqingda men adoq bo'laman. Gaplashib o'tirsam, termilib o'tirsam, yonginamda oshiq bo'lib yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men adoq bo'laman. yor bo'lsin, qalbingiz orzu va quvonchga to'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Sizga sog'lik so'ray Xudodan, yaratgan asrasin balo qazodan, qo'lingiz tushmasin aslo duodan. Bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb mana shu davramizga to'ygalar tomonidan prizlar kelib tushdi. Mana shuni kuyovtiramizning xolajonlariga topshirib qo'yamiz. Onajon sizning dugonalari Dilorom Yunusovani, O'razgul Ko'chkinovani, Muhabbat Berdiyeva xolalarini, Zamira Berdinazarova hamda Muhabbat xolalarini davramizga chorlab qolamiz. Kelingizlar, san'atkorlarning sozlari bilan xolajonlarni kuyovtiramiz. Kelingizlar. Muqaddas hamda Kamila jiyanlari uchun 200-200 Turk lirasi priz qo'ydi, marhamat. Muqaddas hamda Kamila xonimlarimizni davramizga chorlab qolamiz. Kelingizlar. Mana shu davramizga kuyov jo'ralar uchun prizlar kelib tushdi. Mana shu davramizga kuyov jo'ralardan Boboxon oshnasini, Hasan oshnalarini, Megan, Ramazon, Sherzod, Bekzod, Nurik oshnalarini, Shohnazaxon hamda Nilufar kiyimlarimizni davramizga chorlab qolamiz. Kelingizlar. Boboxon, Hasan, Megan, Ramazon, Sherzod, Bekzod, Nurik, Shohnazaxon, Nilufar. Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa, Istanbul shahrida bunaqangi to'y salonda uchrasharmidik, azizlar. Muborak ayyomning tongidek musaffo ranglarga to'lgan bog'liq ushbu tabiatning yetti rangidan osmon gardishida qolganda borliq. Eng porloq orzularni tilayman sizga, eng shirin orzular tilayman sizga deya kelin kuyovlarimizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Sizlar uchun atalgan shirindan shakar tortlarimiz davramiz markaziga keltirmoqda. Marhamat, kelin kuyovlar. Seremoniya düğün salonu pastayı getirir lütfen. Jannat guli ufurmoqda bo'ylardan, o'psam deyman qadam bosgan joylardan. Bizni duo qilib sinib charchamagan, bir bor olsam deyman duo soylardan.